Ha, mana. Xudo xohlasa, dehqonchiligimizni boshladik, ko'chatlarimizni. Hop, bir yillik mana oqmag'izdan. Hop, Xudo xohlasa, dehqonimiz Malijon ishlab turibdilar mana. Ko'chatlarimiz zo'r, Xudo xohlasa. Rosa sotdik. Mana, Xudo xohlasa, hali ko'p. Mana shu yerda 1 gektar ko'chatimiz bor. Mageri shoftalimiz bor. Oq qaymog'imiz bor. Xudo xohlasa, kelaverasizlar. Ko'chatlarimiz baquvvat, Xudo xohlasa, yaxshi. Kelishilgan narxda beraveramiz. Hozir narx navoni bilsani kerak. Hop, shoftallarimizni ham ko'rsatib qo'yay. Mana bir yillik ko'chatimiz. Hop. Mageri shoftali mayda pishadi, 25-mayliga pishaveradi, Xudo xohlasa. Bemalol olaverasizlar. Bir yillik ko'chatlar hammasi, Xudo xohlasa, yaxshi. Mana bugun 7 dekabrmi? Kelaversa, pogodalar zo'r bo'ladi, ko'chirsa bo'laveradi, eksa bo'laveradi, Xudo xohlasa. Mana. Ha, mana. Xudo xohlasa, dehqonchiligimizni boshladik, ko'chatlarimizni. Hop, bir yillik mana oqmag'izdan. Hop, Xudo xohlasa, dehqonimiz Malijon ishlab turibdilar mana. Ko'chatlarimiz zo'r, Xudo xohlasa. Rosa sotdik. Mana, Xudo xohlasa, hali ko'p. Mana shu yerda 1 gektar ko'chatimiz bor. Mageri shoftalimiz bor. Oq qaymog'imiz bor. Xudo xohlasa, kelaverasizlar. Ko'chatlarimiz baquvvat, Xudo xohlasa, yaxshi. Kelishilgan narxda beraveramiz. Hozir narx navoni bilsani kerak. Hop, shoftallarimizni ham ko'rsatib qo'yay. Mana bir yillik ko'chatimiz. Hop. Mageri shoftali mayda pishadi, 25-mayliga pishaveradi, Xudo xohlasa. Bemalol olaverasizlar. Bir yillik ko'chatlar hammasi, Xudo xohlasa, yaxshi. Mana bugun 7 dekabrmi? Kelaversa, pogodalar zo'r bo'ladi, ko'chirsa bo'laveradi.